Inson oldiga biror maqsadni qo'yadi. Uy solaman deydi. Yoki uylanaman deydi. Yoki falon bir shahodat guvohnomani olib bir doktor bo'laman yoki bir injener bo'laman, tabib bo'laman deb maqsad qo'yadi. Maqsadni qo'yadi-da va mana shu maqsadga yetkazadigan yo'llarni, sabablarni istaydi. Shu sabablarni qilib, oxirgacha sabr qilib boradigan bo'lsa, natijasiga erishadi. Birodarlar, keyingi asrlarda musulmonlar ularni yuksaklikka, ulug'likka olib chiqadigan sabablarni qilishmay qo'ydi. Bizi musulmon bo'lganimiz o'zi yetadi. Alloh bizi yer yuzida aziz mukarram bo'lishimizga, qilishiga shuni o'zi kifoya qiladi deyishdi-da, Allohga iymon keltirishdi. Ammo yuksaklikka olib chiqadigan sabablarni qilishmay qo'ydi. Ilmni, ta'limni tashab qo'yishdi. Shu bilan orqada qolib ketishdi. Dunyo maydonida orqada qolib ketishdi. Yo yolg'onmi? Eski tuski mashinalar meni yuribmiz-da zo'rda, to'g'rimi? Biz faqat iste'molchi bo'lib qoldikmi? Faqat iste'molchi bo'lib qoldik. O'zimiz hech narsa ishlab chiqarmay qo'ydik. Musulmonlar ularni mana shu dunyo maydonida birinchi o'rinda chiqadigan dunyoviy ilmlarni tashab qo'yishgan edi. Qarabsizki, musulmonlar hozirgi kunda qo'lida hech narsa yo'q. Shu o'qiyotgan paytimizda bir o'qituvchimiz aytgan edi. Shu Moskvada o'qiyotgan paytda Yaponiyalik bir student bilan gaplashib qoldim endi shu Moskvalarda o'qishgan. Maqtanib qo'ygan ekan. Bizning bobokalonlarimiz mana qanaqa bo'lgan, Xorazmiy bo'lgan, Beruniy bo'lgan, Ibn Sino bo'lgan, xullas hammalarni maqtaganimda maqtandim deydi. Endi men eshitib turdim Yaponiyalik studentni. Senlar u paytda mana qayering. Endi men eshitib turdim deydi. Chunki gaplarim haqda deydi. Keyin meni o'chirib qo'ygan joyi shu bo'ldiki, xo'p. Shunaqa edi. Endi hozirchi dedi. Bu savolga hech narsa javob bera olmadi. Tushunaligi? Ana shu mushrik bo'lgan, iymonli bo'lmagan, samodan kitob olmagan, ahli kitob hattoki bo'lmagan yaponlar o'tib ketdi. Nima uchun? Mana shu dunyo maydonida ularni yuksaklikka olib chiqadigan sabablarni qilishdi. Ilmni mahkam ushlashdi. O'qib nima olading? Bor. Hunarni qil. O'qib nima olading? Bor. Xolaga chiq. Bor, molda hayda. Tanish manzara. Maktablardagi ta'limni zo'r o'qish kerak ukalar, akalar, bolalaringlar agar o'qiyotgan bo'lsa. Maktabni zo'r bitirib chiqdimi? Qobiliyat bormi? Oliygohga, jomiyalarga jo'natinglar, o'qisin. Injener bo'lsin, doktor bo'lsin, bir arxitektor bo'lsin, qanaqa hunar bor? Mana shu xalqni, ummatni, musulmon ummatini ko'taradigan ilmga ega bo'lsin. Hunar qilsa rizqing. Birodarlar, rizqinglarmi? Rizqilarchi, hunar qilsangiz ham, ilm o'qisangiz ham shu rizq keladi. Demak, bu ummatni yuksaltirmoqchi bo'lsak, yuksaklikka olib chiqadigan sabablar bor. Shundan bittasi ilm o'qishdir. Musulmonlar o'zlariga bog'liq bo'lgan ishlarni qilganidan keyin Allohga tavakkul qilishlik kerak natija. Ammo buni qilishmay qo'ydi. Allohga tavakkal deyishdi, sababini qilmadi va siz bilan biz hozir ko'rib turgan holatga keltirdi. Musulmonlar. Zulqarnayn qissasi siz bilan bizga nimani ta'lim beradi? Zulqarnayn yerni mashriq va mag'ribini egalladi. Yulduzi porladi. Ismi odamlar orasida yoyildi. Nima sababli? Sabablarni qoyil qildi. Ey yoshlar, ko'zimizni katta ochaylik. Nima uchun yuksaldi u? Uxlagani uchunmi? O'tirib olgani uchunmi? Yalqovlik qilgani uchunmi? Yo televizor tagida yotib olgani uchunmi? Telefonga yopishib olganligi uchunmi? Kompyuter o'yinlariga kallasidan kirib ketganligi uchunmi? Yoki internetda o'tirib qolganligi uchunmi? Nima bilan? Nima uchun yuksaldi? Yuksaklikka olib chiqadigan sabablarni qildi. Tushunarlimi? Bu gapimni o'g'lim aytgan, men hozir ham aytaman. Ey o'g'il bolalar, agar yuragingizda o'tinglar bo'lsa, bunday o'g'il bolalar shijoatingiz o'lmagan bo'lsa, o'tingizni ko'raverib, shunday o'qing, shunday yashab, shunday bir mehnat qilingki otangiz sizni atingizni aytib turib faxrlansin. Men falonchini otasiman deb sizni atingizni aytib turib faxrlansin. Men falonchini o'g'liman deb otangiz atanib faxrlanmasin. Qo'lingizdan keladimi shunaqa yashash? Yo otangizni soyasida qolib ketasizlar. Otangizni soyasi har qancha katta bo'lmasin, otangizni soyasi. Sizni otangiz uchun hurmat qilishadi. Siz soyadagi odamsiz.
o'zingiz biror narsa qildingizmi? Otangiz yetkizgandan bir pog'ona ko'tarsangiz, demak siz o'zingiz soyasiz. Illo soyada qolib ketdingiz. O'zingiz o'ylab ko'ring. O'quv yilini shunday o'yin kulgi bilan, kompyuter bilan, bekarchilik bilan uxlab o'tkazib o'rgan talaba yillik imtihon kelgan paytda oliy baholarni orzu qilishi aqldanmi? 3 kuni tipirchilab qoladi. Nima qilsa oliy bahoga erishadi? Yil davomida ana shu programmani o'rganib, takror-takror o'qib, mustahkamlab borganida a'lo baho o'z-o'zidan keladi. Tijoratidan kattaroq daromadni umid qilgan odam nima qilish kerak edi? Do'konda to'g'ri tanladimi joyini? Molni o'zini mavsumiga, sezoniga yetkizib olib keldimi? Narx-navoni to'g'ri qo'ydimi? Bozorda o'rganib chiqa oladimi? Agar shunday qilsa, lekin natija bo'ladi tijoratida. Xususan yoshlarga tegishli narsa shu bo'ldiki, siz bilan bizni ummatda yuksaklikka olib chiqadigan sabablarni qoyim qilishimiz yelkamizda vojib. Jon ukalar, kitob o'qimas ekansizlar, ilm darajalar ko'paymaydi. Televizordan, internetdan faqat distan eshitgan narsalar kifoya qilmaydi. Eshitib eslab qolgan narsa bilan o'qib eslab qolgan narsaning farqi bor. Kitob o'qinglar ukalar. Kitob o'qinglar.